Esselamu Aleyküm hürmetli abunəçilərimiz, yurttaşlarımız. Bümzə şəhərinin kap mərkəzindəmiz. Beeline arkasında Assa Klub yanında satılan 4 xanalı kvartiramız var. 9 etajlı olma 5-ci etajında birgəkdə görüb çıxamız. Bismillahirrahmanirrahim deməsə getdik. İtibar etəmiz liftinə ega liftlər işləb durubdu. Şu cayımız yenə. Girgəndən koridor həm yerimiz geng. Bir yerini açıq qoyubdular. Bir anda dalanlar ambayına. Bu dalanımızdan tashqari 4 xona, hurmatli obunachilarimiz, bir bilan 5 xona desak ham bo'ladi. Bir an chetdan ko'rsatib boraveramiz esa, o'ng tarafda yana birinchi xonasi. Hamma xonamizni oynasi bor, gulxo'y xona yo'q bu yerda. Bir spalnya uzun tushgan, eshiklarimiz shuning taxta eshik sifatli. Birimiz aytib o'tganimizdek dalan bo'lib turibdi, rakvinalarimiz bor yana. Görüb turgan paşda hamma vajlaringiz qoladi. Birdan üstlərinə ikkitadilar aytib o'tamiz nom ko'rsatib. Kafilda aytilgan ana счетчикlar ham joyida. Bu yerni yana kuxnya etib qo'yibdilar. Kuxnya mebellarimiz bor. Fartuk etib kafilda urilgan, gaz plitalar, moykalar, hamma narsa bor. Bu yanda shuning pomeshcheniya bor yana. Bu yerni polka etib, xodimlar shu yerga o'rnashtirib qo'yibdilar. Pol atilgan hamma yerimiz. Bu yanda ikkinchi xona. Bu xonamiz zal. Zalimiz patoloklari baland, devorlarimiz fondan chiqib turibdi. Pastdagi g'allar ham qoladi. Shu ustlaridan ikkitadilar ekan yana. Qolgan yerda qoladi hamma narsa. Bu yanda balkonni qo'shib qo'yibdilar zala. Batareyalar bor yonida, konditsionerlarimiz bor. Toza paket ekan bu. Bir вообще katta xona bo'lib turibdi hozir. Bu yerning eshigi ham shu bir xil eshikdan qo'yilgan. Bu yonda yana bir xona yana. Bu spalnya bu. Xalanglar zal etib berasizlar, xalanglar spalnya etasizlar bu yerni. Bu yerdan bir konditsioner bor ana. Aynanın teyində çukurlu batareyalarimiz, aynalarimiz aqua. Bu g'allar ham qoladi xudo xolasa. Bu yonda yana sanuzel. Sanuzellarimiz совмещенный, круговой kafel bo'lgan, счетчиклari joyida. Состоянияsi yaxshi, suv, svet, gazdan muammo yo'q xudo xolasa. Eshigi aqua ekan. Bu xonamiz spalnya mo'ljallangan. Balkon ham bor bu yerda yana ko'rishingiz mumkin. Ayna eshiklarimiz aqua. Ochib bir ko'rsatib beraylik. Ergenliklar ham hamma narsasi qo'yilgan, безопасный. Tak. Joyimizni hamma yerini ko'rsatdik. Yana bir qator ko'rsatib beramiz yana, e'tibor etamiz. Bu yerimiz aytib o'tganimizdek dalan. Dalandan tashqari 4 xona, hamma xonamiz alohida. Hamma narsasi joyida, hamma vaj qoladi, bir ustlaridan boshqa hamma narsa qoladi. Bahosina keladigan bo'lsak, 43 000 dollar ustunda bitta kelishib beradilar. Mestani bilasizlar, bog'cha, maktabdan ham muammo yo'q. Sog' bo'linglar, baxtli bo'linglar, like, podpisa kutib qolamiz.